Her yili Ramazon'da yakınlaşıcıya 5-6 ay koyandı, bir xil baş ağrıq başlanadı. Uhan bolsa, Ramazon'da avvalgi gününü haber verişlik borasida aytilgan to'qima hadis, Peygamber Aleyhisselam'a nisbat verilgan yolg'on hadisli odamlarda o'rtasida keng tarqalish. Nima emiş, Ramazon'da kiradigan sanasini birinchi bo'lib haber bergan odamni tanasi yoki jasadi jahannamdan ozod bo'lar emiş. Mana shu narsani ikkala qulog'imiz bilan ham yaxshi eshitib olishimiz kerak. Bu to'qima hadis. Payg'ambar alayhissalomga kim aytmagan narsani Rasululloh aytdi desa, Payg'ambar alayhissalomga tuhmat bo'ladi, qiyomatda jahannamdan joyi tayyorlanadi. Bu narsadan Rasululloh o'zlari hayotlik chog'ida qaytarganlar, ogohlantirgan. Agar telefoningizga shunga o'xshash SMS tur, xabar kelib qolsa, uni birovga aslo tarqatib yurmang. Siz ham ana shu insonning gunohiga sherik bo'lib qolasiz. Umuman olganda, Ramazonni kirishi bizni xursand qiladi. Ayniqsa falon kunga to'g'ri kelar ekan desa, bu yaxshi xabar o'zi aslida. Buni hech yomon joyi yo'q, lekin bu narsani Payg'ambar alayhissalom aytganlarga Rasulullohga nisbat berishlik bu katta xatoda. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, hadis ilmi eng murakkab ilm. Islomiy ilmlar ichida eng oxiri bosqichda o'qiladigan ilm deyiladi. Chunki kishi rivoyat qilayotgan, odamlarga tarqatayotgan hadisini sahihmikan yoki to'qimamikan, mana shu narsani demak farqini bilib olish kerak. Mana shuni ilmidan voqif bo'lish kerak.